Mavzu irrasyonel tengsizlikler. Demek tarif, noma'lumu ildiz belgisi ostida bo'lgan barcha tengsizliklarga irrasyonel tengsizlikler deyiladi. Irrasyonel tengsizliklerini yechish, ma'lum bir shakl almashtirishlar yordamida ularni ratsional tengsizliklerga keltirishga asoslangan. Radikallardan, ya'ni ildizlardan qutulish maqsadida tengsizlikning ikkala qismi bir xil darajaga ko'tariladi. Irratsional tengsizliklerini yechishda quyidagi tengkuchliklardan foydalaniladi. Demak, birinchi tengkuchlik juft ko'rsatkichli ildiz ostida fx katta fx irratsional tengsizlik berilgan bo'lsin. Demak, bu yerda 2k juft sonlarni ifodalab kelmoqda. Mana shunday ko'rinishdagi tengsizliklarni ishlashda biz ikki xil shart berib ishlashimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi holatda fx ifodamiz katta yoki teng 0 bo'lgan holatni ko'rib chiqaylik. Demak, juft ko'rsatkichli ildiz ostidagi ifoda doimo nomanfiy qiymatlarni qabul qilganligi uchun fx katta yoki teng 0 dan deb shart beramiz. Demak, tengsizlikni ikkala tomoni musbat ifodalardan tashkil topganligi uchun biz tengsizlikni ikkala tomonini bir xil darajaga oshirib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Ildizdan qutulishimiz uchun demak, ikkala qismni ham 2k darajaga oshirib yuboradigan bo'lsak, fx katta fx darajasida 2k tengsizlik hosil bo'ladi. Demak, birinchi holatda mana shu sistemaning yechimi irratsional tengsizligimizning yechimi hisoblanadi. İkinci holatda fx ifodamiz manfiy qiymatlarni qabul qiladigan bo'lsa, fx katta yoki teng 0 ni qanoatlantiruvchi barcha qiymatlar irratsional tengsizligimizning yechimi hisoblanadi. Sababi, agarda fx ifodamiz manfiy qiymatlarni qabul qilsa, juft ko'rsatkichli ildizdan chiqqan nomanfiy qiymatlar doimo manfiy sonlardan katta hisoblanadi. Shuning uchun ham ikinci holatda mana bu sistemamiz irratsional tengsizligimizni yechimi hisoblanadi. Demak, umumiy holatda mana bu ikkala tengsizligimizni yechimlarini birlashmasi irratsional tengsizligimizni yechimi bo'lar ekan. İkinci tengqishligimizga e'tibor qaratamiz. Tog' ko'rsatkichli ildiz ostida fx katta fx dan. Demak, bu yerda 2k plus 1 tog' sonlarini ifodalab kelmoqda. Bu tengsizligimizni ishlashimiz uchun demak, biz ildizdan qutulib olishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun tengsizlikni ikkala tomonini tog' ko'rsatkichli darajaga, ya'ni 2k plus 1 ga oshirib yuborishimiz kerak bo'ladi. Bir xil darajaga ko'targanimizdan so'ng bizda fx katta fx darajasida 2k plus 1 tengsizlik hosil bo'ladi. Demak, mana shu tengsizligimizning yechimi irratsional tengsizligimizning yechimi bo'ladi. Uchinchi tengqishlilikka e'tibor qaratamiz. Juft ko'rsatkichli ildiz ostida fx kichkina fx dan. Demak, 2k bu yerda juft sonlarni ifodalab kelmoqda. Juft ko'rsatkichli ildiz ostidagi ifoda doimo nomanfiy qiymatlarni qabul qilish kerak. Shuning uchun birinchi o'rinda fx katta yoki teng 0 shartni berishimiz kerak bo'ladi. Agarda fx katta yoki teng 0 bo'lgan holat uchun tengsizlikni ishlaydigan bo'lsak, ildizdan qutulishimiz uchun tengsizlikni ikkala tomonini 2k darajaga oshirib yuborishimiz kerak bo'ladi. Demak, bizda fx kichkina fx darajasida 2k tengsizlik hosil bo'ladi. Demak, mana shu sistemamizning yechimi irratsional tengsizligimizning yechimi hisoblanadi. Fx kichkina 0 bo'lgan holatda tengsizligimiz yechimga ega emas, ya'ni bo'sh to'plam hisoblanadi. Sababi, juft ko'rsatkichli ildizdan chiqqan ifoda hech qachon manfiy ifodadan kichkina bo'lmaydi. Shuning uchun fx kichkina 0 holatda tengsizlik bo'sh to'plam bo'ladi. Endi 4-chi tengqishlikka e'tibor qaratamiz. Tog' ko'rsatkichli ildiz ostida fx kichkina fx irratsional tengsizlik berilgan bo'lsin. 2k plus 1 bu yerda tog' sonlarini ifodalab keladi. Demak, mana shunday ko'rinishdagi tengsizliklarni ishlaganimizda biz tengsizlikni ikkala tomonini mana shu tog' darajaga oshirib yuborishimiz kerak bo'ladi. Bir xil darajaga ko'targanimizda bizda fx kichkina fx darajasida 2k plus 1 tengsizlik hosil bo'ladi. Mana shu tengsizlikni yechimi berilgan irratsional tengsizligimizni yechimi bo'ladi. Endi esa yuqorida o'rgangan qoidalarimiz asosida irratsional tengsizliklar mavzusiga doir misollar yechimini o'rganib chiqamiz. Demak, birinchi misolga e'tibor qaratamiz. Berilgan tengsizlikning yechimini ko'rsating. Demak, tengsizlikni o'zini yozib olamiz dastlab. Demak, x plus 3 ko'paytirilgan ildiz ostida x kvadrat, demak, minus x minus 2 katta yoki teng 0 dan. Demak, dastlab x ni qabul qilishi mumkin bo'lgan qiymatlar oralig'ini topib olamiz, ya'ni aniqlanish sohasini topamiz. Arifmetik kvadrat ildizni ichidagi turgan ifoda doimo nomanfiy qiymatni qabul qilish kerak. Demak, x kvadrat minus x minus 2 katta yoki teng 0 dan shart bajarilishi kerak. Ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsak, x minus 2
ko'paytirilgan x plus 1 ifoda hosil bo'ladi. Katta yoki teng noldan. Demak, oraliqlar usulidan foydalanadigan bo'lsak, son o'qini demak chizib olamiz. Demak, minus 1 hamda 2 nuqtalarini belgilab olamiz. Nuqtalar soni juft bo'lgani uchun to'lqinni yuqoridan boshlaymiz. Son o'qining yuqori qismi doimo musbat oraliq bo'ladi, pastki qismi manfiy oraliq bo'ladi. Bizga musbat oraliq kerak. Demak, mana bu oraliqlar yechim bo'ladi bu tengsizligimizni. Endi ildizdan chiqqan ifoda doimo musbat son bo'ladi. Demak, ko'paytma musbat bo'lishi uchun x plus 3imiz musbat son bo'lishi kerak, ya'ni x plus 3 katta yoki teng 0 dan. Demak, x katta yoki teng minus 3 dan. Demak, endi ikkita yechimimizni bitta son o'qida ko'rsatishimiz kerak bo'ladi umumiy yechimni olishimiz uchun. Demak, minus 3 ni belgilab olamiz. Minus 1 hamda 2 nuqtalarini belgilaymiz. Aniqlanish sohasi bizda 2 dan katta hamda minus 1 dan kichkina oraliqlarini ko'rsatmoqda. Tengsizligimizning yechimi demak minus 3 dan katta yechimlarni ko'rsatmoqda. Demak, 2 marta ishlanadigan soha bizda demak minus 3 dan minus 1 gacha hamda demak 2 dan plus cheksizlikgacha bo'ladi. Bu javob bizda demak to'g'ri javob C variantida joylashgan. Keyingi misolga e'tibor qaratamiz. Berilgan tengsizlikni yeching. Demak, ildiz ostida 3x minus 8 kichkina minus 2 dan. Yaxshilab e'tibor qaratamiz. Demak, arifmetik kvadrat ildizdan chiqqan ifoda doimo 0 dan katta yoki teng bo'ladi, ya'ni nomanfiy qiymatlarni qabul qiladi. Demak, nomanfiy son hech qachon manfiy sondan kichkina bo'lmaydi, ya'ni minus 2 dan hech qachon kichkina bo'lmaydi. Demak, bu tengsizligimiz yechimga ega emas, ya'ni x tegishli bo'sh to'plam. Bu javob bizda B variantda joylashgan. Keyingi misolni shashga harakat qilamiz. Demak, berilgan tengsizlikni qanoatlantiruvchi butun sonlar nechta? Demak, ildiz ostida 5 minus x kvadrat katta, demak x minus 1 dan. Bu tengsizligimizni ishlaganimizda demak iki xil holatda ishlaymiz, ya'ni birinchi holat x minus 1 kichkina yoki teng 0 dan deb shart beramiz. Demak, agarda mana bu ifoda manfiy son bo'ladigan bo'lsa, arifmetik kvadrat ildizdan chiqqan har qanday son bundan katta bo'ladi. Demak, faqatgina aniqlanish sohasiga e'tibor bersak bo'ldi, ya'ni 5 minus x kvadrat katta yoki teng 0 dan. Demak, bu bizda birinchi yechim bo'ladi. Demak, x kichkina yoki teng 1 dan. Ko'paytuvchiga ajratadigan bo'lsak, dastlab x kvadrat minus 5 kichik yoki teng 0 dan bo'ladi. Demak, x minus ildiz ostida 5 x plus, demak, ildiz ostida 5 kichik yoki teng 0 dan. Demak, oraliqlar usuliga qo'yib yechimni topadigan bo'lsak, minus ildiz ostida 5 hamda ildiz ostida 5. Bizga manfiy oraliq kerak, son o'qini pastki qismi hisoblanadi. Demak, minus ildiz ostida 5 dan ildiz ostida 5 gacha hamda x 1 dan kichkina bo'lishi kerak. Ikkita yechimni umumiy bitta son o'qida ko'rsatamiz. Demak, minus ildiz ostida 5 1 hamda demak ildiz ostida 5. İkinci yechimimiz mana bu oraliqni ko'rsatyapti. Birinchi yechimimiz 1 dan kichkina. 2 marta shtrixlanadigan soha bizda mana bu oraliq hisoblanadi. Demak, minus ildiz ostida 5 dan demak 1 gacha. Faqat endi biz mana bu chegaralarni tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Tengsizligimizni qanoatlantiradimi yo'qmi? Demak, 1 ni qo'yib ko'radigan bo'lsak, 1 ni qo'yadigan bo'lsak, ildiz ostida demak 4 katta 0 dan, demak 2 katta 0 dan. Demak, 1 yechim bo'la oladi bizda. Minus ildiz ostida 5 ni qo'yadigan bo'lsak, demak ildizning ichi 0 ga teng bo'lib ketadi. Demak 0 katta minus ildiz ostida 5 minus 1 dan. Demak, bu ham bizda qanoatlantiradi. 0 manfiy sondan doimo katta, demak minus ildiz ostida 5 ham tengsizligimizning yechimi bo'ladi. Endi ikkinchi holatda x minus 1 ni demak katta 0 dan deb shart beramiz. Demak, tengsizlikni chap tomoni ham musbat son, o'ng tomoni ham musbat son. Demak, bemalol tengsizlikni ikkala tomonini kvadratga oshirib yuborsak bo'ladi. Demak, 5 minus x kvadrat katta bo'ladi. Demak, x minus 1 ning
Kvadratıdan demek mana bu tengsizligini ishlab qo'yamiz dastlab x katta 1 dan. Endi 5 minus x kvadrat katta demek x kvadrat minus 2x plus 1 dan. 2x kvadrat minus 2x demek minus 4 kichkina bo'ladi 0 dan. 2'ye bo'lib yuboradigan bo'lsak x kvadrat minus x minus 2 kichkina 0 dan. Ko'paytiruvchiga ajratamiz x minus 2 x plus 1 kichkina 0 dan. Oraliqlar usuliga qo'yadigan bo'lsak minus 1 hamda 2 nuqtalarini belgilab olamiz. Manfiy oraliq burada son o'qining pastki qismi bo'ladi. Demak, mana bu yechim bilan birga oladigan bo'lsak, umumiy yechimni olamiz. Mana son o'qida minus 1 hamda 1 bizda yechim bo'ldi hamda 2. Demak, ikinci tengsizligimiz nechimda? Minus 1 demak, iki sonlar oralığı. Birinci tengsizligimiz nechim? 1'den katta. Demek umumiy yechim mana bu oralık bo'ladi. Demek 1'den demek 2 geçe. Demek bizde mana yechim ve mana ikinci yechim. Savolda tengsizlikni qanoatlantiruvchi bütün sonlar nechta deyilmoqda? Demek minus 2, minus 1, 0, hamda 1. Demek umumiy 4'te bütün yechimga ega ekan. To'g'ri javob demek C variantda joylashgan. Demak, keyingi misolga e'tibor qaratamiz. Berilgan tengsizlikning eng kichik musbat butun yechimini toping. Yulduz ostida x plus 5 demak taqsim 1 minus x kichkina 1 dan. Bu tengsizligimizni ham iki xil shart berib ishlaymiz. Demak, birinchi holatda maxrajimizdagi turgan ifoda, ya'ni 1 minus x ga manfiy son deb shart beramiz. E'tibor qaratamiz, ildizdan chiqqan son doimo musbat son bo'ladi. Agar maxrajimiz manfiy son bo'ladigan bo'lsa, birinchi holatda manfiy son bo'ladigan bo'lsa, musbat sonni manfiy songa bo'lsak, manfiy son chiqadi. Manfiy son doimo 1 dan kichkina. Demak, aniqlanish sohasiga e'tibor bersak, shuni o'zi yetarli bo'ladi. X plus 5 katta yoki teng 0 dan. Mana shu sistemaning yechimi tengsizligimizning yechimi hisoblanadi. Demak, x katta 1 dan x demek katta yoki teng minus 5 dan umumiy yechimni oladigan bo'lsak, demek son o'qida mana ta'sirlab olamiz. Minus 5 kiradi, 1 kirmaydi. 1 dan katta va minus 5 dan katta 2 marta shtrixlanadigan soha bizda 1 dan katta sonlar bo'ladi. Demek yechim birinchi holatda 1 dan plus cheksizlikgacha bo'ladi. Endi ikinci holatda maxrajimizdagi turgan ifodaga musbat son deb shart beramiz. Demek 1 minus x katta 0 dan. Demek x kichkina 1 dan bo'ladi. Endi e'tibor qaratamiz, maxrajimiz musbat son bo'ladigan bo'lsa, tengsizlikni ikkala tomonini musbat songa ko'paytirsak, tengsizlikning ishorasi o'zgarmaydi. Demek 1 minus x ga ko'paytirib yuboramiz. Yulduz ostida x plus 5 kichkina bo'ladi. Demek 1 minus x dan. Endi esa tengsizlikning ikkala tomoni musbat sonlar ifodalar bo'lganligi uchun kvadratga oshirib yuborishimiz mumkin bo'ladi. X plus 5 kichkina bo'ladi 1 minus 2x plus x kvadratdan. Demek x kvadrat minus 3x minus 4 demek katta 0 dan tengsizlik hosil bo'ladi. Buni ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsak x minus 4 ko'paytirilgan x plus 1 ifoda hosil bo'ladi. Demek katta 0 dan. Oraliqlar usuli bo'yicha ishlaydigan bo'lsak, minus 1 hamda 4 nuqtalarini belgilab olamiz. To'lqinni yuqoridan boshlaymiz. Demak, bizga musbat oraliqlar kerak bo'ladi. Demak, minus 1 dan kichkina hamda 4 dan katta oraliqlar bo'ladi. Demak, x kichkina 1 dan shartni oladigan bo'lsak, demak, mana bu yerga 1 ni kiritamiz hamda aniqlanish sohasiga ham e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. X plus 5 demak, katta yoki teng 0 dan. X katta yoki teng minus 5 dan. Demek son o'qiga mana bu yerda minus 5 nuqtani ham kiritishimiz kerak bo'ladi. Demek minus 5 dan katta sonlar bo'ladi. Demek umumiy yechim mana bu oraliq bo'ladi. Demek minus 5 dan minus 1 gacha. Demek ikinci holatimiz yechimi minus 5 dan minus 1 gacha bo'lar ekan. Demek cevap 1 dan demek plus cheksizlik geçe, hamda demek minus 5'ten minus 1 geçe. Tengsizlikning eng kichik musbat butun yechimi, shunda bizda
2G teng bo'ladi. To'g'ri javob E variantida joylashgan. Keyingi misolni ishlashga harakat qilamiz. Demak, berilgan tengsizlikning eng katta butun va eng kichik butun yechimlari ayirmasini toping. Demak, ildiz ostida x kvadrat minus 16 kichkina ildiz ostida 4x plus 16. Dastlab x ni qabul qilish mumkin bo'lgan qiymatlar oralig'ini topib olamiz, ya'ni aniqlanish sohasini topamiz. X kvadrat, demak, minus 16 katta yoki teng 0 dan 4x plus 16 katta yoki teng 0 dan. Demak, birinchi tengsizligimizni ishlaymiz, ko'paytiruvchiga ajratamiz. X minus 4 x plus 4 katta yoki teng 0 dan. 4 ni qarshisini tashlarga olib chiqadigan bo'lsak, demak x plus 4 katta yoki teng 0 dan. Demak, birinchi tengsizligimizni oraliqlar usuli bo'yicha ishlaymiz. Demak, sanoqida minus 4 hamda, demak, 4 nuqtalarini belgilab olamiz. To'qinni yuqoridan boshlasak, sanoqining yuqori qismi bizga musbat oraliqlarni beradi doimo. Demak, mana bu oraliqlar bizda birinchi tengsizligimiz yechimi bo'ladi. Ikkinchi tengsizligimiz yechimi, demak, x plus 4 musbat son bo'lishi kerak. Buning uchun x katta yoki teng, demak, minus 4 dan bo'lishi kerak. Demak, minus 4 dan katta oraliqni ko'rsatadigan bo'lsak, mana bu yer bo'ladi. 2 marta shtrixlanadigan soha, demak, 4 dan plus cheksizlikgacha bo'ladi. Demak, bu bizda aniqlanish sohasi. Endi biz mana bu chegarani tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi. 4 tengsizlikni qanoatlantiradimi? 4 ni tengsizligimizga olib borib qo'yadigan bo'lsak, chap tomonda, demak, 0 hosil bo'ladi, kichkina. O'ng tomonimizdagi ildizli ifodada, demak, 4 kara 4 16, 16 ga 16 qo'ysak, ildiz ostida 32, demak, to'g'ri, tengsizligimizni qanoatlantirmoqda. Minus 4 ni tekshirib ko'ramiz. Minus 4 ni qo'yadigan bo'lsak, demak, chap tomonimizda 0 ifoda hosil bo'ladi, o'ng tomonimizda esa 0 ifoda hosil bo'ladi. 0 bilan 0 doimo bir-biriga teng, kichkina bo'lmaydi, demak, qanoatlantirmayapti. Minus 4 tengsizligimizning yechimi bo'la olmaydi. Endi tengsizligimizni ikkala tomoni musbat ifodalardan tashkil topganligi uchun bemalol kvadratga oshirib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Demak, kvadratga oshirib yuboradigan bo'lsak, x kvadrat minus, demak, 16 kichkina bo'ladi 4x plus 16 dan. X kvadrat minus 4x minus 32, demak, kichkina 0 dan. Ko'paytiruvchiga ajratamiz, x minus 8 x plus 4 kichkina 0 dan. Oraliqlar usuli bo'yicha ishlaydigan bo'lsak, minus 4 hamda 8 nuqtalarini belgilaymiz. Bizga manfiy oraliq kerak bo'ladi. Sanoqning pastki qismi, demak, minus 4 dan 8 gacha aniqlanish sohasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, umumiy yechimimiz bo'ladi. Demak, minus 4, 8 hamda 4 nuqtalarini olamiz. Tengsizligimizning yechimi mana bu oraliqni ko'rsatmoqda. Aniqlanish sohasi esa mana bu oraliqni ko'rsatadi. Demak, umumiy yechim bizda 4 dan 8 gacha oraliq bo'lar ekan. Demak, savolda eng katta butun va eng kichik butun yechimlari ayirmasi so'ralgan. Demak, eng katta butun yechimi bizda 7 ga teng bo'lmoqda. Undan ayiramiz. Eng kichik butun yechimi, demak, 4 ga teng. 7 dan 4 ni ayiradigan bo'lsak, 3 ga teng bo'ladi. Bu javob to'g'ri javob. Demak, D variantda joylashgan. Keyingi misolga e'tibor qaratamiz. Demak, berilgan tengsizlikni yeching. Tengsizligimizni yozib olamiz. Ildiz ostida 6 plus x minus x kvadrat, demak, taqsim 2x plus 5. O'ng tomonda joylashgan kasrimizni chap tomonga minus qilib o'tkazib olamiz. Demak, suratimizda ildiz ostida 6 plus x minus x kvadrat, demak, taqsim x plus 4 katta yoki teng 0 dan. Endi ildiz ostida ifodamizni qarshisini tashqariga olib chiqamiz. 6 plus x minus x kvadrat ildiz ostida qarshisi ichida qoladi. 1 taqsim 2x plus 5 minus 1 taqsim x plus 4 katta yoki teng 0 dan. Aniqlanish sohasini topib olamiz. Demak, 6 plus x minus x kvadrat, demak, katta yoki teng 0 dan. Minus 1 ga ko'paytirib yuboramiz. X kvadrat minus x minus 6 tengsizlik ishorasi qarama qarshisiga o'zgaradi. Ko'paytiruvchiga ajratamiz, x minus 3 x plus 2 kichik yoki teng 0 dan. Demak, oraliqlar usuli bo'yicha ishlaymiz. Minus 2 kiradi, 3 ham kiradi. Demak, yuqoridan boshlaymiz. Manfiy oraliq bizda pastki qismga teng bo'ladi. Demak, minus 2 dan, demak, 3 gacha aniqlanish sohasi.
Yıldızdan çıkan ifade doima musbat son bo'ladi. Ko'paytma musbat son bo'lishi uchun qavs ichidagi turgan ifade musbat bo'lishi kerak. Demak, umumiy mahraj berib yuboramiz. 2x plus 5. Demak, x plus 4. Suratimizda demak, x plus 4 ayrilgan 2x minus 5. Katta teng 0 dan bo'lishi kerak. Suratimizni soddalashtiradigan bo'lsak, demak, minus x minus 1 ifade hosil bo'ladi. Mahrajda demek 2 qavsini tashqariga çıxaramız. X plus 2 bütün 10'dan 5. X plus 4. Katchak teng 0'dan. Minus 1'ge köpaytirib yuboradigan bo'lsak, suratimizni. X plus 1 ifoda hosil bo'ladi. Mahrajda 2 köpaytirilgan X plus 2 bütün 10'dan 5. X plus 4. Minus 1'ge köpaytirib yuborganimizda tengsizlik ishorasi qarama-qarshisiga o'zgaradi. Endi oraliq usuldan foydalanadigan bo'lsak, minus 4 minus demek 2 yarım hem de minus 1 minus 1 tengsizlikni yechimi bo'la oladi. Belgilangan nuqtalarimiz tok bo'lgani uchun to'lqinni pastdan boshlaymiz. Bizga manfiy oraliq kerak, demek son o'qini pastki qismi. Endi umumiy yechimni olishimiz kerak bo'ladi. Tengsizlikning yechimi hem de aniqlanish sohasi bo'yicha. Demek minus 4 noktanı belgileyimiz. Minus demek 2 yarım. Hem de minus 2 demek anlayış sahası bu içi. Demek ki yenge noktamız minus 1. Yengesi 3. Demek geçimlerimiz 4'den küçükinlik aralıklı kursatmakta. Hem de minus 2 yarımı minus 1. Ana baraklarını kursatmakta. Tensiligimiz geçimi. Aniqlanish sohasi esa demek minus 2'den 3'geçe. Mana bu aralık. 2 martta shtrixlangan soha bizda demek minus 2 minus 1. Hamda e'tibor qaratamiz 3. Tengsizligimiz nechim bo'lganligi uchun 3'ni alohida yechim qilib olib qo'yamiz. Demek bu cevap bizda doğru cevap A variantda joylashgan.